Assalomu alaykum, gruppadoshlar. Sotiladigan bir dona toza arashan zotli qo'zi qo'chqorimiz keldi. Hali qo'zi jonivor. Uzunligini qarang, uzunligini jonivorni. Mana. Mana jonivor. Bu dumbasini mana. Azizlar, o'ta zo'r. Yorma. Zotga, zot oliy boqida yuradiganlar uchun. Mana jonivor. Tishini ko'rsat, tishini. Mana qo'zi hali jonivor, bir 10 kuncha qo'zi. Endi tish to'kiti. Mana. Endi tish chiqaradi hali qo'zi jonivor mana. Qo'zi. Bo'ylari mana. Mana yerdan o'sha qimmatmaydi. Yerdan 90 santimetr mana. 90. Uzunligi mana to'shidan. To'shidan 1.5. 1 ana o'sha. Mana 1.5 uzunligi to'shidan mana. To'shidan 1.5 uzunligi. Jonivor. Mana. Zot olib ko'paytirmoqchilar uchun qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqamiz. Sotiladi.